Tavba, 29 mingga ham sumka topsa bo'larkan-da, ya, qizlar. Qo'limda turgan shunaqa shopperlarimizni Sumka bor do'konida atigi 29 mingga xarid qilsanglar bo'ladi. Cho'milishlarga ketyapsizlar, tog'larga ketyapsizlar, aynan sizlarga shunaqa paytlarda qo'l keladi kattagina shopperlarimiz. Maza qilib tutasizlar, замок li. Mana, ko'rsatib o'taman, ichlari kattagina. Hozir ochib ko'rsatay sizlarga. Qaranglar, hamma narsa sig'adi, maza qilib tutasizlar и kir moshinalarga ham solib yuvirsanglar bo'ladi. Shunaqa variantlari ham bor, специально пляжный variantlari. Mana bunisi kattaroq и mana bular, gullari har xil. Qizlar, kelib tanlab xarid qilaverasizlar. Narxlari 29 mingdan. Bular ham sanoqli qolgan, chunki qaranglar, qanaqa tekin narxlarda. Hammanglarni Sumka borda kutib qolamiz. Do'konimiz har kuni 10:00dan 22:00gacha xizmat qiladi.